Hello to everyone and welcome back to the English lesson. I'm really glad to see you again with me. If you are ready, let's start today's lesson. Today we have Unit 6 service and lesson for today is Lesson 1B, Selling the Service. Second part, Consolidation. So, at the beginning of the lesson, we will start it with checking your self-study tasks. Your self-study tasks, which were given in our previous lesson, were activities number 2 and 3 on page 95. So, first of all, let's check activity number 2. In this activity, you were given some situations and your task was to choose one of the situations and to make up your own conversations between two people according to the given situations. So, it's impossible for us to have one similar dialogue, of course, but we can use the correct forms of the modal verbs according to the situations. And here I have chosen one situation, and I have chosen situation C. In this situation, one of your neighbors is moving out and he needs extra hands to be helped. And here we have to offer our help. So, I have chosen this situation and I have made my own dialogue. So, here we have one dialogue. Hey, Dildora, I have heard that you are moving out. Yes, we are moving into our new house. All the reconstruction works are done and it's ready for living now. Great. When are you planning to move out? Can I help you? Wow, that will be great if you can help us. We need extra hands to help with our things. Do you have time on Sunday? Sure, I am free on Sunday. What time should I come? Can you come at about 8 o'clock in the morning? My father's friend has a truck and he will come at 11 to help with transportation. We should finish packing all our things by that time. You will help us with packaging. Okay, no problem. I can do that. It's easy. Thanks. I will be really thankful for your help. You're welcome. See you on Sunday at 8 then. Yes, see you. Bye. This is an example of conversation between two friends. That's why here I have used the modal verb can in order to offer my help. For example, here you can see, can I help you? Or that will be great if you can help us. Then, what time should I come? The modal verb should. And again, here we have, can you come at about 8 o'clock? So, then I can do that. Here we have, I can do that, it's easy. So, these are the examples of using the modal verb can in the situations when you have someone whom you know very well. I hope that you also did your tasks correctly and you could compare your options with mine. Now, next activity for your self-study from our previous lesson, and it was activity number 3 on page 95. Here we had word building activity and your task was to complete the table with the correct forms of the given words. Now, have a look at this table and compare your answers with mine. I have prepared the table for you. So, here we have the word satisfaction. It's a noun and its adjective and verb forms will be satisfied or satisfying, and the verb will be satisfy. Appointment. Adjective form is appointed and the verb is appoint. Assistance, assistant it may be, and the adjective form is assistive and the verb is assist. Order. It has a similar form as a verb, it's also order, and the adjective form is ordered. Change. It's a noun form and its adjective form will be changeable or changeful, and the verb is change. Requirement. It's a noun and the adjective form of this word will be required and the verb form is require. Choice.
choiceful, choosable. And the verb is choose. Process, processable, or again similar verb with noun, process. Pack or package, they have the similar meaning. And the adjective form will be packed, packaged, and the verb is again pack or package. So, have you checked your answers? Do you have the same answers? If so, well done. Because we're going to consolidate the knowledge with the help of the next activity in your books, and in the next activity you're going to use some of these words from the table. So please open your books at page 96. Here we have the activity number 4. And in this activity we are going to read a passage about the process in the style fashion office in Hong Kong. And your task will be to give the correct form of the underlined words according to the context. So now let's start reading all together. The first paragraph, make an appointment. You can book an appointment on our website or by using the Raja Fashions iPhone app. You can also send us an email by writing to appointments or call us at. Here we have the number. And here we have one underlined word, appoint. And here the word appoint is not used correctly. And your task will be to give the correct form of this word. And what do you think? What form do we need here? If we pay attention to the expression, we can see that before appoint we have the verb book. And to book an appointment, it's an expression. That's why here we need to use the noun form of this word. Book an appointment. So, the next paragraph, discuss your requirements. When you come for an appointment, let us know what you are looking for, and our tailors will assist you choosing a fabric that meets your require. Here again we have two underlined words. They are assistant and then require. And now let's give and correct the form of these verbs. If you pay attention, here we have the auxiliary verb will, and after auxiliary verbs we need to use the base form of the verbs without to. Again, next underlined word is require, and here we have the verb meet, meets your require. And again, it's an expression, and here we need to use the noun form of this word, meets your requirement. Well done. Next one, the third paragraph, choose the style. Once you have selected the fabric, we will discuss the style of the garment from the color style right down to the numbers of buttons. Again, we will guide you in choosing a style that suits you. You can also bring an image of a style you would like to copy. The fourth paragraph is about getting measured. After the fabric and style have been selected, we will measure you and take front and side profile photos of you so that we have an accurate record of your size as well as your body shape. As you can see, we don't have underlined words in these paragraphs, and here we need just to get the main points of these passages. So in this passage, we have information about how the style suitable for us is chosen and about the process of getting measured. Now let's go to the next paragraph. The order is processed. For orders placed outside of Hong Kong, the order gets sent to the head office where it's immediately processed. Or when the garments are ready, they are checked, packaged and mailed to you. This process usually takes from 4 to 6 weeks. So in this paragraph we have two underlined words. They are process and package. And now let's have a look at these words.
If you pay attention to the sentence, we can see that according to the structure of this sentence, we need to use the passive sentence. And here we must have processed. It is processed. And again, the next sentence, they are checked. And again, the same situation. Again, we have to be, and again, we need to use the passive sentence here. That's why packaged. For orders placed in Hong Kong, you can come in 1 or 2 days later for a fitting and 1 day after to pick up your completed suit. If you are not satisfied with the fit, you can always come to see us and we will changeable it free of charge. Again, 2 underlined words, and here the first word is satisfy. And again, the same situation. Here we have the verb to be, and again we have to use the passive voice here. That's why it will be if you are not satisfied. And the next underlined word is changeable. It's an adjective, and again, if you pay attention, here we have the auxiliary verb will. We will, changeable. Of course, it's not correct. That's why here we need to use the infinitive form of the verb without to, which is change. We will change it free of charge. So, this is the last paragraph of this activity. I hope that you understood well how to use the suitable forms of the words and you have practiced using them. Now look at the activity 5 on page 97. In this activity we are given a letter and we are given a table with words, and your task will be to fill in the gaps in the letter with the suitable words from the box. And you must first of all have a look at the letter, get the main point of this letter, and then decide what word is suitable to each of these gaps. Please have a look and try to do it independently. I will give you some seconds to do it, and then we can check your answers together. Now, if you have completed the task, let's check your answers together. So, dear sir or madam, I am writing this letter on behalf of Trademark Corporation to inform you that we would like to have your, here we have the word, catering service for upcoming business conference which is held on 15th of July 2018 at Uz Expo Center Conference Hall in Tashkent. Because we do not have enough information on the variety of services that you offer, we would be glad if you inform us about your various meal plans and services. Moreover, we would like you to provide us with the price list. We are highly interested in hiring your services for our conference with the hope for getting the best. Do you have the same answers? Are all of your answers correctly chosen, or have you got any mistakes? If you have mistakes, please correct them. As we host several events throughout the year, we often need a good catering company that can meet our needs. And we would be pleased to offer you our yearly contract if we are satisfied with your service at this event. You could mail the information to our address or contact us at. We are looking forward to your reply. Yours faithfully, Kamil Abdullayev, Trademark Corporation. So, the tasks for your self-study. Again, the first task will be making a list of vocabulary.
And then the second activity for you will be to write an informal letter. So in the previous activity we have read the formal letter, and now it's your turn to write informal letter. For example, here we have the situation. You had the service which was provided by one of the local service companies, and you must write a letter to your friend about the service you got. In your letter, you should write when you got the service, why you needed the service, and whether you are satisfied with the service or not. So from this, you can see that it will be very easy for you to write it, because it's not a formal letter, it's an informal letter to your friend, and I hope that you will do your best to do this task. So that's all for today's lesson. Thank you for your attention and participation, and goodbye. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana adabiyot darsida birgamiz. Bugungi yangi mavzuyimiz Abdurauf Fitratning Abulfayzxon dramasidagi asosiy qahramonlar talqinini birgalikda gaplashamiz. Esingizda bo'lsa, biz o'tgan darsimizda Abulfayzxon dramasining syujeti haqida birgalikda suhbatlashgan edik. Keling, Abulfayzxonning kim ekanligini yana bir bora esga olamiz. Demak, Abulfayzxon Buxoroda hukmronlik qilgan Ashtarxoniylar sulolasining so'nggi vakili ekan. U 1747-yil vaziri Rahimbey otaliq fitnasi tufayli butun oila a'zolari bilan yo'q qilib yuborilgan. Shundan so'ng Buxoro taxtiga yangi sulola Mang'it amirlari kelgan. Shu vaqtdan e'tiboran Buxoro xonligi Buxoro amirligi deb yuritila boshlagan. Aziz o'quvchilar, biz Abulfayzxon haqida ma'lumotimizni eslab oldik. Yodingizda bo'lsa, Abulfayzxonning zulm asosida qurilgan tuzumning inqirozi haqida ham suhbatimizni davom ettirgan edik. Keling, yana bir bora bu tuzum haqida yodimizga olamizda, keyin yana fikrimizni davom ettiramiz. Xonning yon atrofidagi 200lamachi xoinlar dastidan qolaversa, o'zining nihoyatda kaltabinligi tufayli ham mag'lubiyatga uchraydi. Asarning bosh g'oyasi ham zulm asosiga qurilgan tuzumning oxir oqibat inqirozga yuz tutishini ta'kidlashga yo'naltirilgan. Biz o'tgan darslarimizda ham, bugun ham mana shunday xoinlar taxtga bo'lgan xoinlik, sotqinlik tufayli mag'lubiyatga yuz tutishiga asos bo'lganlari haqida ham suhbatlashdik. Ana shunday bir sotqin obrazlardan biri bu Hakimbey obrazi. Hakimbey Eron shohi Nodirshoh bilan yashirincha do'stlashib oladi. O'g'lini ham yashirin ravishda Nodirshoh huzuriga yuboradi. Hakimbey bir tarafdan urushmaslik tarafdori bo'lib ko'rinsa ham, o'z yurtini dushman qo'liga topshirishi, dushman bilan yashirincha til biriktirishi, oxir oqibat Eron shohining Buxoroni egallab olishi, bularning barchasi millatparvarlik, vatanparvarlik nuqtai nazaridan ham oqlab ham, yoqlab ham bo'lmaydigan hodisalardir desak adashmagan bo'lamiz. Demak, vatan xoini, vatan sotqini tarixda ham, bugungi kunda ham hech qachon kechirilmaydigan hodisalardan biri ekan. Xon atrofi borgan sari sotqinlarga to'lib boradi. Hatto eng ishonchli odamlaridan biri Hakimbey ham Eron shohiga sotildi. To'g'rimi aziz o'quvchilar? Hakimbey obrazida Abulfayzxon bilan birlashmagan, o'z yurtini dushmanga hech bir hayajonsiz, emin-erkin topshirgan bir kimsa namoyon bo'ldi. Asarni o'qish jarayonida biz Mirvafo, Qozi Nizom, Ulfat obrazlari bilan, Rahimbey, Ibrohimbey obrazlari bilan ham yaqindan tanishib boramiz. Shuningdek, dramadagi boshqa obrazlar ham o'ziga xos badiiy estetik mezonlarga ega bo'lib, ijodkorning badiiy idroki, uslubiy xosligini ayricha namoyon qila olgan. Xususan, Mirvafo, Ulfat, Qozi Nizom, Ibrohimbey obrazlari ham dramada yetakchi xususiyat kasb etadi. Mirvafo 200lamachi, tilida xonga sodiq-u, aslida esa Hakimbeyga sotilgan xoin sifatida faoliyat ko'rsatadi. Ulfat obrazi. Ulfat xonning eng yaqin xizmatkori, haram og'asi. Uning uchun xon dushmanlarini barchasini o'ldirib tashlagandagina halovatga erishish mumkin. Farhod otaliqning haqligini,
adolat beshaligini to'g'ri anglamay, uni darhol boshini tanasidan judo qiladi. Demak, uning bunday xatti-harakatlaridan biz aytsak bo'ladiki, bir qator ongi zaif, ma'naviy qashshoq, ana shu qashshoqlik uni qonxo'r jallodga aylantirgan edi. Yodingizda bo'lsa, Abulfayzxonni uy qamog'ida saqlagan paytida aynan mana shu obraz devordan bir teshik kovlab, uni qochishga undaydi. Uning shartiga ko'nmagan Abulfayzxon, to'g'rirog'i ulgura olmagan Abulfayzxonning qo'ynidan podshohlik muhrini olib, o'z foydasiga ishlatmoqchi bo'ladi. Alal oqibat u ham Rahimbiyning qo'liga tushadi hamda xoin sifatida emas, mana shu Abulfayzxonga xayrixoh bir inson sifatida qatl etiladi. Qozi Nizom obrazini ham biz asar davomida o'qishimiz, tanib borishimiz mumkin. Qozi Nizom Buxoroning qozi kaloni. Qozi Nizom bir qaraganda Abulfayzxonga sadoqatli. Barcha diniy qonun qoidalarni, shariat taqozosini xonning manfaatiga yo'naltiradi, ammo u ham vaziyatga qarab tovlanadi. Xonning vafotidan keyin o'z mullachiligini Rahimbiyga bo'ysundirib, islomiy aqidalarni uning manfaati yo'liga xizmat qildiradigan 200lamachi qozi kalon sifatida gavdalanadi. Aziz o'quvchilar, biz asarni o'qish jarayonida Ibrohimbiy obrazi bilan ham yaqindan tanishib boramiz. Asarda zamon ahvolidan oshkora narozi, yurt tinchligi uchun kuyingan kishilar Ibrohimbiy obrazi orqali tasvirlanadi. Ibrohimbiy haqiqat tarafida, u xalq manfaatini ko'zlaydigan odam, shuning uchun elga yomonlik qilgan, hukumat ishlariga qaramagan, kecha-yu kunduz chog'ir ichib yotgan Abulfayzxon siyosatini ham, ish boshiga kelgan Rahimbiyni ham qo'llab-quvvatlamaydi. Voqealar rivojida biz Ibrohimbiy obrazi bilan tanishib borar ekanmiz, uning ko'zi ojizlashib qolganidan xabardor bo'lamiz. Rahimbiy taxt tepasiga kelib, yurt boshqaruvini qo'liga olganda Ibrohimbiyni huzuriga chaqiradi va u bilan bo'lib o'tgan suhbatda biz Ibrohimbiyni naqadar xalqchil va vatanparvar ekanligini, hatto Rahimbiyga ham qilmishlarini, xoinligini aytishdan qo'rqmaydigan bir obraz sifatida gavdalanadi. Aziz o'quvchilar, hozir darsligimizdan aynan shu o'rinlarini topsak-da, birgalikda o'qib tahlil qilsak. Rahimbiy Ibrohimbiyga: "Mana sizni Abulfayzxondek dushmaningizdan qutqardim. Uni siz ham yomon ko'rardingiz", deydi. Ibrohimbiy aytadiki, u elga yomonlik qildi, yurtni taladi, hukumat ishlariga qaramadi, kecha-yu kunduz chog'ir ichib yotdi. Men uning shul ishlariga qarshi bo'lib urushdim, deydi. Rahimbiy: "Men nima qildim?" deydi. Ibrohimbiy: "Siz bu ishlarni o'zingiz uchun qilasiz-ku, shundaymi?" deydi. Rahimbiy: "Qaydan bildingiz?" Ibrohimbiy uni ayamasdan shunday javob beradi: "Rahmatli otangizning Nodirshoh etagiga yopishqonini bilar edim. Siz ham Nodirshohga bordingiz, uning qo'shinini keltirdingiz. Abulfayzxonni o'ldirgandan so'ngra butun ishni o'z qo'lingizga olib turibsiz", deya tap tortmasdan Rahimbiyning qilmishlarini uning yuziga ayta oladigan birdan bir obraz bu Ibrohimbiy obrazi edi. Ko'zi ojiz bo'lib qolgan Ibrohimbiy, Rahimbiy 15 yoshli Abdumo'minni xon qilib ko'targanida esa shunday deydi: "Men bo'lganda Abulfayzxonni tushirg'ach, qurultoy chaqirar edim. Yangi xon va uning otalig'ini el boshliqlarining kengashlari bilan belgilar edim", deydi. Fitrat o'z orzu istaklarini uning tilidan bergandek taassurot qoldiradi. Ibrohimbiy aynan mana shu Rahimbiyga: "Jamoat bilan kengashib xonni saylardim, hatto uning otalig'ini ham mana shu qurultoy chaqirib belgilar edim", deydi. Aziz o'quvchilar, biz bildikki, Rahimbiyning qilmishlari tufayli taxt orqasidan fojianing so'nggi sahifalarida xayol obrazi ham gavdalanadi. Xayol asardagi eng kuchli va eng teran obrazlardan biridir. Xayol taxtga qarab shunday deydi: "Ey qora kuch, qurib ketgur taxt. Hech gunohi bo'lmagan bolalardan, tog' kabi yigitlardan millionchalari sen uchun qurbon bo'lib ketarlar. Insonlar tomonidan yaratilgan minglarcha tangrining eng buzuq boshi, eng shumi, eng qop-qora saodat sensan.
ostingda qolganlarni ezguvchi bir falokat yuki bo'lganing kabi ustingga chiqqanlarning borliqlarini yondirg'uvchi bir olov tepasidirsan deydi. Aziz o'quvchilar, Fitrat mana bu xayolning so'zlari orqali o'zi tushunib yetgan, bizga, sizga tushuntirmoqchi bo'lgan bir ifodalarini aynan mana shu xayol tilidan yetkazadi. 3-pardani o'qish jarayonida biz Nodirshoh obrazi bilan ham yaqindan tanishib olamiz. Demak, bu 3-pardada Nodirshoh o'zining o'g'li Rizoqulxon bilan bo'lib o'tgan suhbat orqali uning naqadar ayyor va xufiyona ish olib borayotganligini anglab yetsak bo'lar ekan. Har o'lkani urushib olmoq siyosat emas deydi. Urush choralarining eng so'nggisi. Bir o'lkani olmoq uchun eng yaxshi chora shu o'lkaning o'zida do'stlar topmoq, shularni ishlatmakdir, deya Hakimbey va uning o'g'li Rahimbeyga ishora qiladi. Demak, aynan mana shu ikkita xoin sotqin tufayli u Buxoro taxtiga yurish qiladi hamda egallab oladi. Aziz o'quvchilar, bugun sizlar bilan birgalikda Abulfayzxon dramasidagi eng faol bo'lgan qahramonlarni tahlil qilib o'tdik. Keling endi mustahkamlash uchun test sinovlaridan foydalansak. Birinchisi, Abulfayzxon dramasida Rahimbey xonni qayerga yuborishni aytadi? Bir eslab ko'ringchi. Rahimbey hamda Abulfayzxon o'rtasida suhbat bo'lib o'tadi, to'g'rimi? Yodingizga tushdimi? Keling javoblarni birgalikda tekshirib ko'ramiz. Demak, Abulfayzxon dramasida Rahimbey xonni Eronga, ya'ni aynan Nodirshoh huzuriga yubormoqchi ekanligini aytadi. Keyingi testimiz Abulfayzxon dramasidagi eng kuchli va eng teran obrazlardan birini toping. Aytingchi, bu obraz qaysi obrazimiz edi? Xayolmi yoki Oxund obrazimi yoki Qurbon Gulmi, Qozi Nizommikin yo? Keling javoblarni tekshirib ko'ramiz. Demak, eng kuchli va eng teran obrazlardan biri bu xayol obrazi ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling mustaqil bajarish uchun topshiriqlar berib o'taman. Birinchi topshirig'imiz: Hakimbeyning Nodirshoh bilan munosabatini matndan misollar keltirib izohlang. Demak, aynan darsligimizda ularning munosabati xususida misralar berilgan ekan. Ikkinchi topshirig'imiz esa dramani rollarga bo'lib o'qing. Bugungi voqealar rivoji, asardagi qahramonlarning tahlili tufayli sizda tabiiy ravishda ushbu romanni to'liq variantini o'qib chiqish istagi tug'ilgan bo'lsa ajab emas. Bu narsa hech qachon foydadan xoli bo'lmaydi. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi teleko'rsatuvning fizik asoslari. Toshkent televideniya vatani. Har birimizning uyimizda televizor bor. Televizorda turli kanallarda turli ko'rsatuvlarni ko'rishni o'rganganmiz. Lekin hech qiziqib ko'rganmisiz? Mana shu teleko'rsatuvlar uzoq masofalarga qanday uzatiladi? Televizor kimlar tomonidan yaratilgan? Teleko'rsatuvlarni uzoq masofalarga uzatish tarixi, televizorning yaratilish tarixi bilan hech qiziqib ko'rganmisiz? Bugun sizlar bilan ana shular haqida gaplashamiz. Kitob daftaringizni olib, daftarga bugungi mavzuni yozib oling. O'tgan darslarimizda radioning kashf etilish tarixi bilan tanishgan edik. Radioda tovushlar elektromagnit signallarga aylantiriladi va uzoq masofalarga elektromagnit signallar tarqatiladi. Qabul qiluvchi moslama esa radio priyomnik deyiladi. Priyomnikda esa ana shu kelgan to'lqinni tutadi va qaytadan tovushga aylantirib beradi. Teleko'rsatuvlar esa undan bir muncha farq qiladi. Ya'ni tovush bilan birgalikda tasvirni ham uzatish kerak ekan. Ekranga e'tibor bersangiz, bu yerda ham tasvirni, ham tovushni uzatishning eng sodda blok sxemasi keltirilgan.
Birinchi, tovushni qabul qiluvchi moslama nima deb atalardi? Albatta bu mikrofon deyiladi. Mikrofon tovushni qabul qiladi va uni elektromagnit signallarga aylantirib beradi. Bu signallar juda kuchsiz bo'lib, maxsus moslamalar yordamida ular kuchaytiriladi. Generatordan berilgan yuqori chastotali tebranishlar bilan qo'shiladi, ya'ni modulyatsiyalanadi va u uzatiladi. Ana endi ikkinchi qismida esa video kamera deb yozilgan. Video kamera nima ekanligi sizga ma'lum. Bu moslamada esa tasvirlar elektromagnit signallarga aylantirib beriladi. Qabul qilingan tasvirlar elektromagnit signallarga aylantirib, ular ham kuchaytiriladi va maxsus moslamalar yordamida modulyatsiyalanadi. Bu ikkala signal keladi va tarqatuvchi antennaga uzatiladi. Tarqatuvchi antenna esa teleminoralarda joylashgan bo'lib, minora antennasi balandligi qanchalar yuqori bo'lsa, uning uzatish masofasi shunchalar keng bo'ladi. U endi ana shu to'lqinlarni atrofga sfera bo'ylab tarqata boshlaydi. Tarqatilgan elektromagnit to'lqinlar endi qandaydir qabul qiluvchi moslamalar yordamida qabul qilinishi kerak. Bunday moslamalar esa antennalar bo'lib, qabul qiluvchi telepriyomniklar esa televizorlardir. Televizor antennalari bu to'lqinlarni tutadi va uni kirish konturiga uzatadi. Kirish konturida esa kuchaytirgichda bu to'lqinlar kuchaytirilib, keyin uning ichidan kerakli bo'lgan past chastotali tasvirlarni yoki tovush chastotasiga teng bo'lgan tebranishlarni ajratib olish uchun detektorlash qurilmasiga uzatiladi. Detektorlashda esa yuqori chastota bilan past chastotali tebranishlar bir-biridan ajratiladi. Yuqori chastotasi bular generatorga uzatilsa, past chastotali tebranishlardan tasvir bu ekranga uzatiladi. Tovush esa ovoz karnayiga berilar ekan. Ekran bu elektron nur trubkasidan iborat bo'lib, ekranning ya'ni elektron nur trubkaning tuzilishi bilan siz 10-sinfda tanishib chiqqansiz. Demak, tele ko'rsatuvlarni yoki tele signallarni uzatish uchun bu yerda ikkita signal uzatildi. Ovoz signali va tasvir signali. Agarda ko'rsatuv rangli bo'ladigan bo'lsa, uchinchi bo'lib rangli signal ham uzatilar ekan. Bular bir-biriga sinxron ravishda mos holatda uzatilishi kerak. Ya'ni tasvir bilan ovoz bir xilda qadam bosish kerak bo'ladi. Ya'ni ovoz oldinga o'tib ketishi yoki tasvir orqaga o'tib ketsa, u holda bunday tasvir buzilgan tasvir hisoblanar ekan. Siz bilan endi ana shu tele ko'rsatuvlarni uzatish tizimi, televizorlarning birinchi avlodlari qanday yaratilganligi bilan qisqacha tanishib o'tamiz. 1911-yilda 4-mayda Sankt-Peterburglik muhandis Rozing tomonidan birinchi elektron nur trubkasi yaratildi. U mana shu nur trubkasi ekranida panjaraning qo'zg'almas tasvirini hosil qildi. Siz ekranda Rozingni ish jarayonidagi fotosuratini ko'rib turibsiz. Bundan keyingi televideniyaning rivoji bu Toshkent bilan bog'liq ekan. Sababi aynan toshkentlik olimlar va muhandislar yordamida teleko'rsatuvlarni uzoq masofalarga uzatishda birinchi qadam qo'yildi. Bu borada eng ko'p ish qilgan olimlardan biri bu Boris Grabovskiy hisoblanadi. U bilan birgalikda Popov, Pushkinovlar hamkorlikda radio telefot degan moslamani yaratishdi. Ya'ni ular o'zligi yaratgan moslamani telefot deb atashdi. Bu moslama yordamida harakatlanuvchi tasvirni elektromagnit signallarga aylantirib, ma'lum bir masofaga uzatishga muvaffaq bo'lishdi. Ular o'z qilgan ixtirolari ustida tinmay ishlar olib borishdi va buning uchun
avtorlik guvohnomasi va patentga ham ega bo'lishdi. 1928-yilda o'sha vaqtdagi O'zbekiston rahbari Yo'ldosh Oxunboboyevga yordam bilan murojaat qilishdi va natijasida ularning murojaatlari qoniqtirilib, ularga amaliy yordam ko'rsatildi. Buning natijasida 1928-yil 26-iyun kuni ular birinchi marotaba harakatlanayotgan odam tasvirini uzatishga muvaffaq bo'lishdi. Xuddi shu yili, ya'ni 1928-yil 4-avgust kuni Toshkent shahrining Alisher Navoiy ko'chasida harakatlanayotgan tramvay tasvirini olishga muvaffaq bo'lishdi. Mana shunday qilib Toshkent televideniyaning boshlanish markazi bo'ldi. Siz ushbu rasmlarda Grabovskiyning portretini ko'rib turibsiz. U yaratgan moslama esa ikkinchi rasmda tasvirlangan bo'lib, bu Toshkent shahrida O'zbekiston tarixi muzeyida eksponatlar qatoridan joy olgandir. Agar siz O'zbekiston tarixi muzeyiga borsangiz, albatta Grabovskiy yaratgan ana shu moslamani, ya'ni televizorning eng qadimgi otasini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Televideniyaning rivojlanishi Ikkinchi jahon urushidan keyin jadallashdi. 50-yillardan keyin bu butun dunyo bo'ylab jadal rivojlana boshladi. Toshkentda 1956-yili oq-qora rangli televizion markaz ishga tushirildi. Birinchi teleko'rsatuv 1956-yili 5-noyabrda efirga uzatildi. Xuddi shu yili Toshkentda teleminora qurilib, bu minoraning balandligi 180 metrni tashkil etdi. Bu Alisher Navoiy ko'chasida joylashgan bo'lib, hozirgi kungacha u faoliyat yuritadi. 1967-yilda Sekam nomli rangli teleko'rsatuvlar sistemasi ishga tushirildi. Natijada endi teleko'rsatuvlar rangli holda efirga uzatish imkoniyati tug'ildi. 1978 va 85-yillar oralig'ida Toshkent shahrida yangi teleminora barpo etildi. Bu Bo'zsuv kanalining o'ng qirg'og'ida joylashgan bo'lib, bu teleminoraning balandligi 385 metrga teng, massasi esa 6000 tonnadan iboratdir. Teleminoraning 11 metr qismi yer ostida joylashgandir. Bu minora O'rta Osiyo davlatlari ichida birinchi o'rinda turadi. Dunyo bo'yicha esa 9-o'rinda turar ekan. Hozirgi kunda televizorda juda ko'p kanallarda ishga tushganini guvohi bo'lganmiz. Lekin 90-yillar arafasida esa bor yo'g'i 4 tagina kanal bor edi. Mustaqillik yillaridan keyin birinchi tashkil qilingan kanallardan, ya'ni xususiy kanallardan biri bu 30-kanal. Keyin rus tilida olib boriladigan Soft S kanallari, yana NTT kanallari barpo etildi. Hozirgi vaqtda esa kanallar soni 18 taga yetgandir. 2017-yili butun sutka davomida ishlaydigan O'zbekiston 24 kanali barpo etildi va u hozirgi kungacha o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Hurmatli o'quvchilar, bugun sizlar bilan televideniyaning yaratilish tarixi bilan tanishib o'tdik. Ana endi birinchi televizorlarni ko'rinishi bilan tanishing. Bu hozirgi biz foydalanadigan televizorlarning qadimgi avlodlari hisoblanadi, ya'ni birinchi avlodlari. E'tibor bersangiz, bu yerda ekranlari biroz kichkinaroq ekanligiga e'tibor qaratamiz. Birinchi yaratilgan televizorlarning ichida ularning lampalari elektron lampalar bo'lgan. Shuning uchun bu televizorlar uzoq vaqt ishlatilmagan, ya'ni ular ishlatilgan vaqtida elektr energiyasini ko'p sarflardi va qizib ketar edi. Hozirgi televizorlarda asosan yarim o'tkazgichli lampalar va mikrosxemalar qo'llaniladi. Televizorlar uzoqdan turib pult yordamida
ya'ni masofaviy boshqariladi. Biz faqat teleko'rsatuvlar haqida gaplashdik. Aslida esa ko'rsatuvlar yoki tasvirlarni uzatish faqat televideniyada emas. Ya'ni biz boshqa sohalarda ham qo'llaymiz. Masalan, olaylik, uyda agar domofon o'rnatilgan bo'lsa, elektr qo'ng'irog'ini chalgan insonni bemalol yuzini ko'rib turishimiz mumkin. Kuzatuv kameralari, ko'chalarga, binolarga o'rnatilgan kuzatuv kameralarida ham tasvir bevosita ekranga uzatilar ekan. Biz teleko'rsatuvlar yoki teleuzatgichlar yordamida Oyda, Marsda bo'layotgan hodisalarni, ya'ni boshqa planetalarni sirtlarini yoki yaqinlashib kelayotgan asteroid, meteorlarni ham o'rganishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, bu teleuzatgichlar hayotimizda juda katta ahamiyatga ega ekan. Agar bugungi darsimiz tushunarli bo'lsa, u holda mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Birinchi topshiriq. Televizorlarda tasvir nima yordamida elektr signallariga aylantiriladi? Ikkinchi topshiriq. Nima sababdan Toshkent televideniya vatani hisoblanar ekan? Uchinchisi, teleminora balandligi ortib borishi bilan teleko'rsatuvlarni uzatishning uzoqligi qanday o'zgaradi? To'rtinchi topshiriq, mavzu bo'yicha referat tayyorlang. Ya'ni bugun darsda gapirilmagan, o'rganilmagan ba'zi bir ma'lumotlarni siz o'zingiz adabiyotlardan topishingiz mumkin va ularni o'rganib, o'zingiz uchun referat tayyorlang. Bugungi topshiriqlar tushunarli bo'lsa, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr. Добрый день! У нас новый урок русского языка. Мы продолжаем работать над однородными членами предложения. Сегодня вы будете говорить об обобщающих словах при однородных членах предложения. Сегодня мы узнаем об этих обобщающих словах, научимся их подбирать и выясним, где нужно ставить какой знак препинания, двоеточие или тире. Мы научимся правильно составлять предложения. Ну вот посмотрите. Мы видели на выставке картины разных художников. Каких именно художников? Нужно уточнить. Урала Танцыгбаева, Павла Бенькова, Усто Мумина. Все это разные художники. После разных художников, обобщающего слова, стоит двоеточие. В родном языке те же самые правила пунктуации. Итак, при однородных членах предложения могут быть обобщающие слова. Это такие слова, которые являются общим названием для всех однородных членов предложения. Ну вот посмотрите, портрет, пейзаж, натюрморт – это картины, обобщающее слово картины. Акварель, гуашь, темпера – это краски. Красный, оранжевый, желтый – это теплые тона. А какие тона будут холодные? Справа, слева, внизу, вверху получается везде. Обобщающее слово. Все, все, всякие, всегда, повсюду – это самые любимые обобщающие слова. Но могут быть и отрицательные слова. Никто, ничто, никакие, никогда, нигде. Местоимение. Посмотрите, обобщающие слова могут стоять перед однородными членами, а могут стоять после них. Если обобщающее слово стоит впереди, то после него мы ставим двоеточие. Воспитывает все. Люди, вещи, явления. Вы сделали небольшую паузу, чтобы вспомнить, что именно воспитывает. Эта пауза как раз и обозначается двоеточием. Иногда могут быть дополнительные слова. Например, а именно, как то. В музее есть разные картины. Ставим запятую. Например, и двоеточие, портреты, пейзажи, натюрморты. Если обобщающее слово стоит после однородных членов, то перед ним ставится тире. Вот этот пример. Обобщающее слово, тире, а впереди шли однородные члены, которые мы перечисляли.
деревья, кусты, трава – все зазеленело под дыханием теплого ветра. Заметили движение? Вам, наверное, тоже хочется так сделать. Это и есть тире. Беньков, Уфимцев, Карахан – многие художники прославили Узбекистан. Но вот случай посложнее. Если однородные члены идут за обобщающими словами, находятся в середине предложения, а дальше идет новый текст, то нам нужно поставить двоеточие и тире. Обобщающее слово, двоеточие, перечисляем и ставим тире, а после него другой текст. Во многих музеях мира, в Эрмитаже, Лувре, Прадо, Старой Пинакотеке выставлены картины Рембрандта. Повторим все эти правила. Посмотрите. Двоеточие, если обобщающее слово стоит впереди. Тире, если обобщающее слово после однородных членов. Двоеточие и тире, если перечисление у вас в серединке предложения. Впереди обобщающее слово, а после них идет другой текст. Такими обобщающими словами могут быть слова «все» или отрицательное «ничего». При слове «все» может быть союз «и». А вот если «ничего», мы используем союзы «ни». Посмотрите. Часто обобщаются однородные подлежащие, а у нас дополнения и выражены существительными или неопределенной формой. Он рисовал все. Что именно? И море, и горы, и деревья. Мы выбрали союз «и». Ему не хотелось ничего, ни есть, ни пить, ни спать. Так, наверное, занят был рисованием картины. Ничего, требуются союзы «ни-ни». Упражнение. Ничто не шевелилось, ни одна травинка внизу, ни один лист на верхней ветви дерева. Что нужно сделать, уже видим? Нужно поставить знаки препинания, запятые при однородных членах, двоеточие и тире. Герасим ничего не слыхал. Паузу слышим? Ни быстрого визга падающей муму, ни тяжелого всплеска воды. Выразительное чтение помогает услышать все знаки препинания. Ветер все нагибал в одну сторону. Акации, цветы, лопухи, макушки деревьев. Слышно? И кочки, и маховые болота, и пни. Все хорошо под сиянием лунным. Тире заметно? Над нами, кругом нас, всюду туман. Ах, как трудно все на свете. Служба, жизнь, зима, война. Уланы с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами — все промелькнули перед нами, все побывали тут. А теперь посмотрите на эти знаки препинания, которые вы только слышали. Ничто не шевелилось. Двоеточие. Ни одна травинка внизу, запятая, ни один лист на верхней ветви дерева. Герасим ничего не слыхал. Двоеточие. Ни быстрого визга падающей муму, запятая, ни тяжкого всплеска воды. Ветер все нагибал в одну сторону. Посмотрите, обобщающее слово спряталось. Двоеточие. Акации, запятая, цветы, запятая, лопухи, макушки деревьев. Не заметили? Сколько однородных членов? Нужна еще одна запятая. А вот после макушки нам не нужно запятой. Какие макушки? Макушки деревьев. И кочки, запятая, и маховые болота, запятая, и пни. Все хорошо под сиянием лунным. Над нами, запятая, кругом нас, всюду туман. Ах, как трудно все на свете! Что именно трудно? Двоеточие и перечисляем. Служба, запятая, жизнь, запятая, зима, запятая, война. Уланы с пестрыми значками, запятая, драгуны с конскими хвостами. Все промелькнули перед нами, все побывали тут. Бородино мы помним. Ну что ж, знаки препинания повторили. В следующем упражнении
Нам нужно было разобраться, как они построены. Посмотрите. Первый способ – двоеточие после обобщающего слова. Первый пример. Я охраняю мирный труд страны. А что такое мирный труд страны? Как нам уточнить это? Поля и села, города – все это места, где мы мирно трудимся. А воробьи тут особенные. Как это особенные? Нужно разобраться. Очень яркие, пестрые, горластые. Вот они, обобщающие слова. А после них двоеточие. Кот воровал все. Это тот самый кот-ворюга у Паустовского. Рыбу, мясо, сметану, хлеб. Пятый пример. Мы дали коту замечательный ужин. Обобщающее слово. Чем ужин замечателен, нужно пояснить. Жареная свинина, заливное из окуней, творожники, сметану. Действительно замечательно. Среди цветковых растений различаются 3 формы. Вот оно обобщение. Какие именно 3 формы? Деревья, кустарники, травы. А вот другой случай, когда мы ставим тире. Я и мой друг, мы оба спортсмены. Я и он, мы. Обобщающее слово. Смелость, мужество, сильная воля, крепкое здоровье, физическая сила, любовь к родине – качества, которыми должны обладать лучшие спортсмены. Мы перечислили качества. Последний случай, когда у нас есть и двоеточие, и тире. Все кругом. Что именно? Зеленая трава на улице, листва на дереве, солнце над головой выглядело радостным и привлекательным. Ну что ж, выполним упражнение 3. Посмотрите, у нас есть ряд однородных членов и есть обобщающее слово. Нужно придумать разные случаи предложений с ними. Стол, стулья, диван, тумбочки, вся мебель в комнате. Что с мебелью делают? Надо переставить всю мебель в комнате. Двоеточие. Стол, диван, тумбочки. Или наоборот. Всю мебель в комнате, стол, диван, тумбочки. И снова тире. Надо переставить. Разные случаи. Вот у вас спортивные игры. Теннис, футбол, волейбол, баскетбол. Название школьных предметов. Название современной одежды. И название видов искусства. Попробуем составить предложение. Мне нравятся все спортивные игры. Двоеточие. И теннис, и футбол, и волейбол, и баскетбол. Не забыли союз «и» при перечислении. Мне нравятся теннис, футбол, волейбол, баскетбол. Все спортивные игры. Все спортивные игры, теннис, футбол, волейбол, мне очень нравятся. Второй пример. Мы изучаем разные школьные предметы. И начнем перечислять после двоеточия. Родной язык, литература, математика, биология. У моего друга в дневнике 5 по родному языку, литературе, математике, всем школьным предметам. Тире. Все школьные предметы, какие именно? Родной язык, литература, математика понадобятся нам в жизни. И двоеточие, и тире. Еще один пример. В книге рассказано о различных видах искусства. Мы начнем перечислять, поэтому ставим двоеточие. Музыке, живописи, скульптуре. В книге рассказано о музыке, живописи, скульптуре, тире, различных видах искусства. О самых различных видах искусства, музыке, живописи, скульптуре рассказано в этой книге. Жесты, мимика, выражения помогают вам ставить знаки препинания. Ну что ж, можно и о картинах рассказать. Пейзажи Урала Таңсыкбаева можно увидеть в музеях, повсюду на выставках. Где здесь обобщающее слово? Музеи, выставки – это конкретные случаи. Повсюду обобщающее слово. Пейзажи Урала Таңсыкбаева можно увидеть повсюду. В музеях, на выставках. Вот вам новые примеры. На стенах дома-музея висели пейзажи, натюрморты, портреты. Конечно, все это вместе картины. Будет обобщающее слово. Яблоки, груши, фрукты, гранаты. Что здесь общее? Фрукты называют все сразу. Художник использовал в картине серый, голубой, темно-синий. Это все холодные тона. Вот оно, обобщающее слово.
Персонажи на полотнах художника грустят, радуются, живут, улыбаются, смеются, мечтают. Самый трудный пример. Грустят, радуются, улыбаются – это разные чувства, но все эти чувства проявляет живой человек. Живут. Вот результат задания. На стенах дома-музея висели картины. Двоеточие. Пейзажи, натюрморты, портреты. На натюрморте мы видим вазу с фруктами, яблоками, грушами, гранатами. Художник использовал в картине холодные тона, двоеточие. Серый, голубой, темно-синий. Персонажи на полотнах художника живут. Как именно живут? Ставим двоеточие. Грустят, радуются, улыбаются, смеются, мечтают. У нас получилось. Значит, пора дать вам задание для самостоятельной работы. Упражнение 9. Расскажите о том, какие выставки картин вы посещали, может быть, в интернете. Какие картины художников Узбекистана вам нравятся. Вы обязательно будете их перечислять и употреблять обобщающие слова. Рассмотрите картины Урала Тансекбаева. Они даны в 10-м упражнении. Опишите их. Вам придется использовать обобщающие слова. Наш урок закончен. До свидания. До новых встреч.